Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Diyor Avtoda bugungi savdomiz, xudo xolasa, Damas mashinamiz bo'ldi. 96-yilda ishlab chiqarilgan. Samarqand Registondan Amirxon ukamizni 12 million so'm pula naqd pula berdik. Tabriklayman, ukam. Yaxshi kunlar amining, to'ylar amining. Rahmat. Shu to'g'risi oldik, u yashinadigan guruh yo'q. Yashinadigan nima deydi endi. Oldik, zo'r ekan, chiqarib bolalarga nima qilamizda buni ish yaratib beramiz kelajakka shu Ishchilar uchun oldingiz. Ishchilar uchun, ha. Ha, o'zlarini mashina mayna Samarqanddan Tadbirkormiz, ha. keldilar. Cobalt 30 nomerli ham. Bu ishchilar uchun oldi ukamiz. Samarqand Registonda O'zimiz ham haydab yuraveramiz, uyalmaymiz biz, haydab yuraveramiz. Молодец. Bu temada. Registonni o'zidan. Ha, Registondan emas, biza ko'tarmadan. Ko'tarma. Ko'tarma, Samarqand tuman ko'tarma. Yaxshi, tabriklayman, ukam. Miskarov. Yaxshi kunlar ishlating. Yaxshi. Rahmat. Gap yo'q. Hurmatli obunachilarimiz, kim mana shunday xizmatlarga kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz, Diyor Avtoga kelaverasizlar.